Eshakni yurish uchun nima deysiz? Ya o'g'lim. Voy, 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 o'g'lim, tushir pastga, tushir, tushir. Voy. O'g'lim, endi uchamanmi? Hamma uchadi endi, dada. Har doim choyxonadan uchib kelardingiz, endi uchib kelarkansiz-da. Ana, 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 rais buva, ana, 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 qarang, ana, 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 nimalar bo'lyapti, ha, rais buva? В тот день наши колхозы интересные вещи получился. Бозорбоя сын Абдулладжон изменил наш кишлак за один день. Раис buva только ел-ел, ничего не изменил. Ey, ketmaningni pastga tushir. Tezlikni oshirding. Tushir pastga. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Да, даже в воздухе tinchlik нету. Наши бизнесмены сразу на воздух установили радары. Они из воздуха деньги делают. Эх, noinsofi. Rais buva, rais buva, rais buva, rais buva, qishlog'imizda g'alati ishlar bo'lyapti, rais buva. Nima gap, tinchlikmi? Rais buva. Tushuntiribroq gapir. Katta suv avtobusga kiradi. Qayerda? Hayda. Rais buva, rais buva, rais buva. На участке Бозорбоя вырос вот такой флавис, вес 3 тонна. Бозорбой и его сын Абдулладжон из гранат делали новый баночный флавис. Раис buva попробовал флавис, и ему понравился. И Бозорбоя настроение поднялся и сказал: Abdullajon, shakarsan, shakar. Колхозе только у Раис buva ketman не летит. Раис buva сегодня пошел табибу, чтобы ketman летел. Ha, otam, nima bo'lyapti? Bormi og'riq? Yo'q, ketma uchmayapti. Endi uchadi. Hozir ko'ramizda. Ayollarda bormi, ayollarda? Men uchaman. Allohu akbar.